Farg'ona Damas sotiladi. Yili 99-yil, 35 million aytilyapti. 30 million savdo bo'lgan, berilmagan. Kraska qanday? Ya, petnolari qayerda? Petnolari bor-a? Katta kraska yo'q. Yaxshi. Balonlari kumxo balon qo'yilgan, yangi. Rossoy Damas ekan. Orqani ko'ramiz. Zad nima shum qanday? Yaxshi turibdi. Karobkalarichi? Karobkasi ham yaxshi. Qattiq udari yo'q. Yo'q. Endi bularni ko'ramiz. Salon chiqol taqilgan. Mana bu chiqol poli qilingan. Mana bunaqa. Bo'lgan rezinlari bor. Kalonkalar. Oldini ham ko'ramiz. Xo'p, 961 ming kilometr yurgan probega. Qayerda ekan mashina? Oltin soydi mashina. Faqat naqd sotasiz. Faqat naqdga gaplashlayveraman. Metani bor-a? Metan propanda. Xo'p, telefon nomerini ayting. 99'lik 950 46 99 35 aytayapsiz, 30'dan balandlikka gaplashsa bo'ladi, ha?